Salom bola, yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan bizlar nima buyurtma berganmiz, uyimizni bezaymiz. O, telefonimni olib olay. E, mani telefonim qayerga ketdi? Qayerga ketdi ekan? Kimdir olib ketib qoldi. Ikkala qo'limni chopib. Unday emas. Mana hozir bola 5 minut. Mana o'rniga bosing, daraxtni olasan, mana tushdi. Mana aytib bosib turasan. Ana shu chopasan, keyin buni mana narsalarga kirasan, maydalaysan, верстак yasaysan. E, ikkita верстак yasavordim. Короче, верстак ka kirasan, bolta, топор yasaysan. Ha, ukam bilmaydi hali. Uf. Qaydan telefon olsam ekan? Nokia'dan qilsa bo'lar ekanmi? Ha, mayli, Nokia telefondan qilib ko'raylikchi. Tut, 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 tut. Alo. Assalomu alaykum, aka. Короче, narsa buyurtma qilmoqchi edim. Так. Qilma! Uydan chiqib ketib qaytib kiray. Buyurtma ishlamaydi bo'lmasa. Bola, hozir 5 minutga chiqib ketib, hozir.